fiq ahlining majlislari yaxshi vositadir yaxshilikning yaxshirog'i unda oshkoradir jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi ilmsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi ilmsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi bismillahi rohmani rohiym alhamdulillahi robbil ajmain va bad alloh va taolodan madad so'rab biz haj kitobini o'qishda davom etamiz fiq darsligimizda ho'p o'tgan darsimizda biz o'zi hajga tegishli deyarli hamma masalalarni o'tib o'ldik sharti sehasini sharti vujubini va umr nima nima qilishda tavof qilishni shartlarini say qilishni shartlarini bularni hammasini bildik endi bugun o'sha haj nimasini oxirida uh, hojilar ba'zi ba'zan qiladigan hojilar qilib qo'yadigan xatolar haqida bu foydadan hol emas uh, bu yerda hozir muallif o'n sakkizta xatoni beribdi tezlik tezlik bilan aytib o'tib ketamiz ularni uh, yozuvchilar yozinglar birinchi ya'ni bu uh, nimamiz uh, hojilar ba'zan qiladigan xatolari birinchisi nimada meqotdan ehrom o'ramay jiddadan o'rashi ko'pincha hojilar jiddadan jidda meqodni ichida mana buni e'tiborini olmaydilar ikkinchisi ba'zi ayollar ehrom uchun muayyan bir libos bor deb o'ylaydi masalan oq kiyinib oladi tuflisi ham oq ro'mollari ham oq kiyimlari ham oq maxsus ko'targan sumkasi ham oq hamma narsasi oq bo'lishini nima qiladi o'shani ibodat deb o'ylaydi bu xato bu unda muayyan kiyim yo'q ayollar qora kiyib yurgan bo'lsa o'zi kiyaveradi o'zini kiyimini albatta bir muayyan bir rangga kirib olishi sunnatda yo'q bu bor deb bidat qil kıl, nima qilish bidat bo'ladi e'tiqod qilish ikkinchisi uchinchisi ko'pchilik ayollar o'ylashadiki ehromni uh, shartlaridan tahorat shart deydi agar ayol hayzda bo'layotgan bo'lsa ehromga kirmaydi rasululloh sollallohu alayhi vasallam asmob binti umaysga ehromga kirgin deganlar u nifos bo'lgan asmon binti umays abu bakrni xotini ular hajga chiqqanda zulxulafaga kelgan paytda o'zi tug'ib qo'ygan muhammad ibn bakr tug'ilgan keyin rasulullohdan so'ragan nima qilay deganda ehrom bog'lab niyat qilib yurib yo'lingda davom etib ketavergin deganlar demak ayol kishi erkak odam ham o'sha ehromda bo'lish uchun tohratli bo'lishi shart emas tohrat tavofga kelganda shart agar shart desak agar tobga kelganda ungacha masalan ehromdagi odam hojatxonaga kiradi chiqadi masalan uxlaydi shunday odamlar tohir shart deb o'ylab mana katta xatolardan ayollar hayz bo'lib qolsa ehrom bog'lanmay o'tib ketib qoladi mana bu xato bu me'qoddan ehromsiz o'tib ketib qolgan bo'ladi to'rtinchisi ko'pchilik hojilar o'ylaydiki ehromdagi odam agar usti voshlari kirb'ib qolsa almashtirib bo'lmaydi libosni deb o'ylaydi bu xato bu chunki ehromda ehromni yechib boshqa ehrom hatto bu ehromni yechib yuvib kiyib olsa ham bo'laveradi <uspertele> bu ehromni tashlab boshqa ehrom kiyib olsa ham bo'laveradi ehrom degani ikkita lattaga o'ram olish degani u lattani almashtirmaslik kerak <uspertele> degani emas bu beshinchi xato tavofda saida jamoat bo'lib turib o'qiladigan xos duolari bor deb o'ylashadi bittasi qaytaraveradi aytaveradi qolganlari jo'r bo'lib aytadi o'sha xos duosini bilmagan odam meni tavofim tavof bo'lmayapti deb o'ylaydi bu xato bu ya'ni so'rab nima qilaverasiz robdeydi olloh o'zing kechir deydi ollohdan fazlin so'raydi nima masalan qalbingizda hojatlaringiz bo'lsa ollohdan so'raysiz takbir tahmid hamd aytasiz la illaha illalloh deysiz subhanalloh deysiz aytaverasiz tasbehlarni nimalarni takbirlarni allohdan duo qilib qilinaveradi muayyan bir jamoaviy bo'li qiladigan duo yo'q u yerda oltinchisi tavofdan boshqa joylarda ham yelkasini ochib olish masalan saylarda ham qarasangiz yelkasi o'zi ba'zi odamlar ehromga kirgandan bo'ldi yelkasini ochib oladi ehromga kirdiyu birdan bir yelkasini ochib oladi mana arafatda ham ko'rasiz ko'p hojilarnima yelkasi ochiq holatda bu shu johillikdan bilmaslikdan qachon iztio qilinadi qachon yelka ochiq bo'ladi faqat qayerda tavob qilgan paytda undan boshqa paytda yelkasi yopiq bo'lishi kerak bo'ladi ho'p yettinchi xato ruknul yamoniyni o'pish faqatgina o'pish nimaga kelgan hajaril asvadga kelgan ruknul ymoniy o'pilinmaydi balki qo'l tiyiladi borib qo'l borib qo'l bilan istilom qilish bor o'pilmaydi bu ham xato sakkizinchi xato nimani tavof tugagandan keyin yetti marta tavof qilgandan keyin ikki rakat namoz o'qilnadi maqom ibrohimda o'sha aynan o'sha maqom ibrohim degan joyni oldida bo'ladi boshqa joyda bo'lmaydi deb e'tiqod de, de, qilish keyin oyoqni tagida qop bo'lsa ham o'sha yerda ikki rakat namoz o'qiydi odamlar bu buyog'i xotini bilan birga yana odamlar bosib o'tib ketaveradi ular namoz o'qiveradi maqom ibrohimda o'qish kerak ekan deb unaqa emas ya'ni qayerda imkon bo'lsa o'qiverasizuni o'sha haramda o'qilinsa bo'ldi maqom ibrohimda agar hech kim bo'lmasa maqom ibrohimda o'qing hech kim bo'lmasa bo'lmasa imkoniyati bo'lmayotgan bo'lsa nima qayerda bo'lsa o'qisa bo'laveradi aynan o'sha joyga borib o'qishi shart emas uni ho'p to'qqizinchi xato bu ham katta xatolardan hajarul asvotni o'paman deb ayollar erkaklarga tiqilishi hajarul asvotni o'paman deb ayol erkak bir biriga qorishib juda munkar holatlarni ko'rasiz eri olib borib turib xotinini oyog'idan ushlab ko'tarib killasi bilan erkaklar ichiga tiqib yuborganlarini ko'rganmizda u ro'molsiz bo'lib nar chiqadi butun ahvol ya'ni harob mana bu narsa katta xato hajar al asvatni o'pish mustahab narsa u ayol erkakni bir biriga badani tiyishi harom narsa mustahabni bajaraman deb harom qilinmaydi o'ninchi xato tavofda sayda niyatni jahriy qilish men tavof qilishni niyat qilyapman yetti marta tavb qilmoqchiman umrani tavb qilmoqchiman xolis olloh uchun ollohu akbar deb boshlamaydi niyat joyida qalbda keyin 'shu borgan joyingizdan qalbidan niyat qilib ollohu akbar deb boshlab ketilaveradi til bilan niyat qilishlik bidat bo'ladi o'n birinchi xato ruknul yomoniyni to'g'risiga borganda agar istilom qilib qo'lni tegiza olmasa uzoqdan ishora qilish kerak deb o'ylaydi odamlar xuddi nimaga o'xshab hajarul asvatga o'xshab hajarul asvatni to'g'risiga borgan odam agar o'pishni iloji bo'lsa o'pasiz o'pishni iloji bo'lmasa qo'l tegizasiz qo'l tegizish iloji bo'lmasa qo'lida bir cho'p bo'lsa cho'pni tegizib o'sha cho'pni o'psa ham bo'ladi o'sha cho'pni agar uni ham iloji bo'lmasa qo'l ko'tariladi ollohu akbar bo'ldi boshqa nima yo'q u yerda nimada bo'lsachi rukunul rukn qo'lni tegizishni iloji bo'lsa qo'l tegizamiz bo'lmasa hech narsa yo'q ba'zi odamlar o'shani to'g'ri kelgandan keyin ham unga ishora qiladi qo'l ko'tarib o'n ikkinchi xato namozga iqomat aytgandan keyin ham tavofda sayda davom etaverish ba'zi odamlar iqomat aytgandan keyin bir ikki kurga aylanib qoladi ya'ni zahmadan qochganligi uchun haqiqatdan tezlashib ketadida haligi saflar ochilgandan dikr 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 safni orasida yuraveradi odamlar nima iqomat aytgandan keyin chunki hadisda kelganki maktubata agar namozga takbir aytilsa farz namozdan boshqa namoz yo'q dedilar endi buni umumidan chiqadiki namoz namozkiy bo'lmagandan keyin tavob yana bo'lmasligi kerak iqomat aytildimi to'xtash kerak bo'ladi ho'p o'n uchinchi xato arafadan arafat tog'idan quyosh botishdan oldin chiqib ketib qolish bu johiliyat ahlini ishi bu ular quyosh botishdan oldin ketib qolishardi degan o'n to'rtinchisi onimani nima jamrat jamaratlarni minoda otiladigan shaytonga otiladigan toshlarni muzdalifadan nima qilib terib olish kerak deyish ya'ni mana bu bilan mana shu joyda o'sha namozdan mashg'ul bo'lib qoladi tosh terish bilan bo'lib o' odamlar namozdan mashg'ul bo'lib qoladi ya'ni namoz bilan duo bilan ishi yo'qda ishi nima bilan tosh terish bilan muzdalifadan hatto shunaqa e'tiqod qiladiki toshni muzdalifada muzdalifadan oolish kerak ekan degan e'tiqod bor ayniqsa bizni o'zbeklarda shunaqa narsalar bo'ladi o'sha muzdalifadan tosh olib olish kerak u toshni qayerdan olsangiz olaverasiz tosh olsangiz bo'ldi uni anusi yo'q tosh topilsa bo'ldi yo'l yo'lakay terib ketaversangiz ham bo'ladi minoga borib olsangiz ham bo'laveradi tosh bo'lsa bo'ldi u falon joydan olinglar degan joyi yo'q uni tushunarlimi bu hamma xatolar haqiqatda ommada bor bo'lgan juda muntashir bo'lgan tarqalgan xatolar bular o'n beshinchisi otiladigan toshlarni juda ham zarba bilan otish baqir chaqir qilish shaytonni so'kish va oyoq kiyimlarni otish zontiklarni otish ko'rganmiz mana shu odamlar shu kelib qolibmiz ekan ke, shaytonni urib qolaylik deb shu patinkasini ham ichib otadi shipaklarini ham otadi zontigini otadi katta katta toshlarni otadi otganda ham baqirib uzoqdan <laughs> yugurib kelib turib chopib kelib shu baqirib otadi xuddiki xayolida bir shayton turibdiki bu uryapti o'shani mana bu narsalar hammasi shaytonni o'yinlari bular bu ibodat bu otganda shu mana shu ikkita barmoq bilan yoki uchta barmoq bilan masalan olib turib ollohu akbar deb bismillah allohu akbar har otganda allohu akbar deb otasiz ya'ni yaqin o'zi bunday qilib otsa ham bo'ladi 'zi aslida endi qilish qiyinroq osonroqdan otish shuning uchun shunaqa otilaveradi tegish shart emas o'sha chuqurga tushib o'sha tomonga otsangiz bo'ldi otsangiz bo'ldi keyin haj qabul bo'lgan odamni tosh tosh ko'rinmay yo'qolib ketadi degan e'tiqod ham bor tosh yo'qib ketadi degan haj qabul bo'lgan odamni tosh yo'qolib ketamish deb shu haligi kichkina toshingiz kichkina bo'lgandan keyin otsangiz xayolingizga ke yo'qib qolgandek bo'laveradi otgan toshiniz ko'rinmaydi hajm <laughs> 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 qabul bo'lib qolibdi deb o'ylab qoladi odam keyin o'n oltinchisi ayol kishi mahramsiz safar qilishi mana bu ham eng katta xatolardan Iı, bu endi mazhabdagi odamni gapida endi bu mazhab jumhur mazhabi bo'yicha xato bu lekin shofiy mazhab mazhabini tutgan odamlar shofiyrhloh haj umraga ayol kishi mahramsiz borsa bo'ladi deganlar ixtilofli masala bu shu fatvo bilan mana bizni diyorlarimizda ayollar boradi jamoat bo'lsa ishonchli jamoatlar bilan haqiqatda hajga borayotgan jamoatlar ishonchli ayollar jamoasi ishchi guruhlar bor ya'ni bu agarda o'sha mazhabni fatvosini agar modomiki o'sha muftiylar shuni fatvo berib olgan bo'lsa odamlar foydalansa bo'ladi undan o'n yettinchisi kabani devorlariga surkalish betlarni surkash kiyimlarni surkash masalan butun qo'lidagi narsa kiyimlar ehromlarni olib hamma joyga devorlariga surtash baraka umidida toshlarga nima qilib eshigiga boshqasiga shunaqa qilib surtanish endi erda turib duo qilish bor kabani oldida yig'lab duo qilishlar bor lekin kiyimlarni surtish sunaqa narsa yo'q o'n sakkizinchisi o'n sakkizinchisi ho'p arafatda toqqa chiqishga nima qilish turib olish toqqa chiqaman deb haligi nima ustiga bir beton quyilgan tosh bor belgi qilib qo'yilgan xuddiki nariroqda turgan odam hajm qabul bo'lmay qoldimikan deb turgan joyidan katta bir mehnat qilib aylanib o'sha yerga kelib o'sha tepaga bir chiqib tushadi unaqa emas arafa bir vodiy u rasululloh belgilab berganlar arafa mana shu yerda mana hu katta vodiy u qayerda tursangiz ham siz o'sha sunnatni ado qilgan bo'lasiz farzni ado qilgan bo'lasiz o'sha shu bilan bo'ldi u aynan o'sha joyga chiqish kerak degan gap emas bu